Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum barchaga, hurmatli akalar, hurmatli ukalar. Bugun sizlar bilan birgalikda tayyor kod yozib beruvchi, tayyor interfeys chiqarib beruvchi, xullas bizning ishimizni juda ham yengillashtiruvchi bitta saytni ko'rsataman. Bu Bolt New sayti. Bu saytga kirgandan keyin registratsiyadan o'tish juda ham oson. Registratsiya o'tgandan keyin mana bu joyda biz yozishimiz kerak bo'ladi, bizga kerak bo'lgan narsani. Aytaylik, men hozir create a Latin to Krill Translator Web Application, ya'ni lotin tilidan krilchaga o'tkaziladigan bitta dastur yozib ber deb turib yozdim bunga. Endi mana bu strelkani bitta bosamiz va kutamiz. Bu hozir bizga o'sha lotincha yozilgan yozuvni krilchaga o'tkazib beruvchi dasturni kodini yozib beradi. Mana kod yozish boshlandi va o'sha interfeysini ham tayyorlab beradi. Interfeysini ham yozib beradi. Hozir mana birgalikda nima qilamiz? Ko'rib o'tamiz. Bu qanaqa bo'lishini. Mana bu tarafda e'tibor beradigan bo'lsangiz, o'sha jarayonlar qanaqa bo'layotganligi, nimalar olib, nimalar o'rnatilib, nima ketma-ketlik bo'layotganligini ko'rsatib tushuntirib turadi. Mana o'sha kodni yozib bo'lgandan keyin bu yerda endi o'sha Windows, ya'ni oynasini ham nima qilib berdi, mana ko'rsatib berdi mana. Endi sinab ko'ramiz. Misol uchun olma deymiz. Enterni translate bossak, mana olma. Misol uchun yana nima deyishimiz mumkin? Kapalak deb yozishimiz mumkin. Mana misol uchun kapalak mana o'girib beryapti mana. Bizning ishimiz deb yozamiz mana. Mana bizning ishimiz. Mana ko'rayotganingizdek tayyor dastur, osongina kodi ham bor. Mana buni bossangiz mana kodi tayyor. Preview bossangiz bu yerda o'sha ishchi oynasi ham tayyor. Bugun ko'rib o'tmoqchi bo'lgan narsamiz mana shunday iborat edi. Hozircha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.